Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan yana telekanalimiz xazinasidan joy olgan lavhalar orqali sog'inch sohili bo'ylab sayohatga chiqamiz. Sayohatimiz avvalida har qanday uslubdagi ayolga maftunkor liboslar taqdim etuvchi Ozoda butikka minnatdorlik bildiramiz. Bugun hikoya qiladigan qahramonimiz O'zbekiston televiziyasining faxriy rejissyori, O'zbekiston xalq ta'limi a'lochisi Rahima Kenjayeva. U 1945-yil 15-yanvarda Toshkent shahrida dunyoga kelgan. Ota-onasi san'atni sevar, farzandlarini tez-tez teatrlarga olib borishar edi. Mana shu muhitda katta bo'lgan Rahima san'atkor bo'lishni orzu qiladi va otasi uni 7-sinfni bitirgach musiqa bilim yurtiga yetaklab boradi. Musiqa bilim yurtida xor va dirijorlik fakultetida 4 yil davomida tahsil oladi. So'ng institutga, teatr va rassomlik san'ati institutiga 2-chi kursga qabul qilinadi. Institutni bitirgach, yo'llanma orqali Qo'qon teatriga yuboriladi va yetakchi rollarni ijro eta boshlaydi. 1967-yildan boshlab O'zbekiston televiziyasida rejissyor sifatida faoliyatini davom ettiradi. Ustozlari sifatida G'oyib Iskandarov, Turob Mirzayev, Eldor Mirsaidovlarni biladi. Mustaqil rejissyor sifatida Tengdoshlar, Bola boshidan, Qo'shig'im jon qo'shig'im, San'at g'unchalari, Assalom O'zbekiston, O'yla, izla, top turkum ko'rsatuvlarini tayyorlaydi. Bugun ko'rsatuvimizda O'zbekiston televiziyasining faxriy rejissyori, O'zbekiston xalq ta'limi a'lochisi ustozimiz Rahimaxon Kenjayevaning o'zlari ham ishtirok etyaptilar. Shu bilan birga O'zbekiston televiziyasining faxriylari, faxrlari qatnashyapti. O'zbekiston televiziyasining faxriy operatori ustoz ijodkor Marat Muslimov, O'zbekiston televiziyasining faxriy jurnalisti, O'zbekiston xalq ta'limi a'lochisi Hafizaxon Hayitmetova, O'zbekiston televiziyasining faxriy jurnalisti, O'zbekiston xalq ta'limi a'lochisi Abdujabbor Mirza Muhammedov, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi ustoz rejissyorlarimizdan Zamiraxon Begimqulova, O'zbekiston televiziyasining rejissyori, teleboshlovchisi kinorejissyor Burxon Sharopov, O'zbekiston televiziyasining faxriy jurnalisti, xonanda, teleboshlovchi Tolibjon Isroilov. Xush kelibsizlar. Sizlarni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Rahimaxon opa, siz aslida ijodingizni aktrisalikdan boshlagansiz. Nima uchun televiziyada davom ettirdingiz? İnstitutni bitirganimdan keyin bizani gruppamiz bilan o'sha kurs yo'llama bilan bizani hammamizni Qo'qon drama teatriga yubordi. O'sha teatr menga spektakllardan keyin, konsertlardan keyin bo'ladigan muhit umuman menga yoqmadi. Shu tufayli men Toshkentga qaytib keldim. Men Toshkentda teleradio kompaniyaga ishga keldim. Shundan beri men 2000-yilgacha oldiniga rejissyor assistenti bo'lib ishladim. Eldor aka Mirsaidov, G'oyib Iskandarov, Turob Mirzayevlar bilan ularga assistent bo'lib ishladim. Keyinchalik o'zim mustaqil ishga o'tdim. Rejissyorlik qila boshladim. Bu rejissyorlik qilish jarayonimda ancha-muncha ko'rsatuvlar tayyorladik. Rahmat, mana aynan shu ko'rsatuvlar tayyorlanish jarayonini gapirib berish uchun mehmonlarimiz o'tirishibdi. Marat aka, siz operator sifatida yillar davomida Rahima Kenjayeva bilan birga faoliyat olib borgansiz. Bosh operator bo'lishdan oldin birga ishlardim, juda ham birga maslahat qilib baqirsa ham kechirib pultga chiqardi. Yo, men ishlaganda ochiq-oydin aytadiki, Marat sal pastda ekansan bo'pti. Men chiqib ketdim deb pultdan narsa gapirishdilar. Xotirjam bo'lar. Biz ishlardik, bir-bir o'zan tushunib, hamma operatorlar faqat men emas quloq solib so'ragan narsasini bizaga quloq solardi. Qanaqa rakursda olish hammasini. Lekin men mana shu kungacha
ancadan bir ko'rishmadim, men bilmas edim mendan azgina yoshligim. Men ham shu yosh qiz bo'lardim. Xudo xolasa, Rahim opam keyingi yil 4 karra 20 ga to'ladilar. Men 4 karra 20 dan yana oshib ketdim men. Ko'z temasi yaxshisiz lekin. Men operatorlarning eng yaxshisini talab qilar edim. Marz aka menga qarab turib urishar edilar. Nimaga bo'lmaydimi bo'lsa? Yo'q, bo'lmaydi. Oxiri agar o'sha operator mana chunki taqsimot Maratekida bo'lgan. O'sha operator mana ish jarayoniga javob bermasa, men stop qilib turib, Maratekani o'zini chaqirib, o'zlarini ishlatar edi. Talab qilgan endi so'raydi. Yo, ko'rsatuvlar yaxshi chiqardi. Yaxshi operator, yaxshi operator emas, hamma operatorim yaxshi edi. Ularga yoqqanini berardi. Birinchi mana televideniyaga kelganda hech kim birdaniga biz paytimizda rejissor bo'lib kelmas edi. Administrator bo'lardik. Administratordan keyin pog'onama-pog'ona, keyin necha yil ishlab o'zingizni ko'rsatganingizdan keyin rejissor assistenti bo'linardi. Oliy ma'lumot bo'lsa ham. Bo'lsa ham. Institutda televideniyani ishi o'rgatilmaydi. Amaliyot yo'q. Amaliyot yo'q. Shuning uchun bu yerga kelganda boshidan hammasini hamma ishni bilish kerak. Rejissor bo'lib turib faqat buyruq berishdan iborat emas-ku. Ichki hamma narsa ishni bilish kerak. Shuning uchun mana rejissor assistenti bo'lib ishga kelganman. Bolalar muharriyatiga ishga kelganman. Qarasam juda ham bir bu kollektiv bizning redaksiyamiz eng ahil redaksiya hisoblangan. Men endi viloyatlikman, Andijonlikman. 17 yoshimda uydan chiqib institutda o'qib shaharda yuramiz, lekin hamma nima ovqat, nima o'rganadigan bo'lsam, men shulardan o'rganganman. Rahim opa eng pazandalarning pazandasi bo'lganlar. Qo'shig'im jon qo'shig'im degan ko'rsatuvimiz bor edi. Ashulachilar ketardi, tengdoshlar degan eng biz haligi katta ko'rsatuvimiz hisoblanadi. Bu 1 soat ketarmidi shunaqa edi tengdoshlar. Rahim opa deganda birinchi haligi eng qattiq qo'l, talabchan, shunaqa inson hamma barib cho'chirdi, chunki juda ham ovozlari baland edi. Mana masalan menga endi baqirasan deb menga ham keyin ko'p gapirishdi. Aytaman, ustozlarim shunaqa bo'lgan deyman-da. Ustozlarim hammasi juda o'zini ishini ustalari bo'lgan. Professionallar bo'lgan-da. Shu tayyorgarlik jarayonining o'zida borib mana operatorlar bilan borib men gaplashib kelardim, operatorlar zaifga buyurtma berib kelardim, lekin orqamdan baribir tekshirib ko'rardilar. Bu bordimi, gaplashdimi? Rassom bilan gaplashardik. Rassomga ham bor zayafkani berib borardim, gaplashib, mamlaqa shunaqa to'chgan, mamlaqa bu voqealar bo'ladi, shunaqa aytilardi, lekin baribir hammani kimga mana bu yordamchi administrator qiladigan ishlari bor, assistent qiladigan ishlari bor, lekin bular baribir nazorat qilib shu qildimi, qilmadimi deb baribir borib kuzatib tekshirib kelardilar. Telefon qilib so'rardilar, nima bo'ldi, obordimi, nima bo'ldi, qandavon. Shu qattiq puxta tayyorgarlik bilan ko'rsatuvni boshlardilar. Shuning uchun biror marta bizni ko'rsatuvimizda chepi bo'lmagan. O'zbekiston radiosida 27 yil ishladim-da. Keyin 97 yili kutilmaganimda mana biz Zamiraxon bilan ishlayotgandik. Mana bu yoqqa bolalar muharriyatiga bosh muharrir o'rinbosari qilib ish ko'rsatish. Televideniyaga. Televideniyaga. Men televideniyani tushunmayman-da. Biz endi radiodagi chiroyli gaplarga oshiq bo'lib, yozib, efirga berardik. Keyin xullas kelib kuzata boshlaysiz rahbar bo'lganingizdan keyin kim qanaqa, kim boshqa. Rahim Pamla haqlarida qattiq qo'l. O'sha bilan ishlash qiyin degan gaplarni eshitdim. Hammani qo'rqitgan ekansiz. Shuda men aytdimki, haligi nimada Sevchi filmida shu qizingni o'zim kelin qilaman deganda men Rahim opa bilan ishlayman dedim. Hech kim ishlasa deyolmadi. Keyin bilan Namanganga ketdi. Keyin Qashqadaryoga ketdik, boshqa joylarga. Haqiqatda talabchan, o'z ishini yaxshi ko'radigan Qashqadaryoga bordik. Tarixni o'rganamiz degan ko'rsatuv. Juda ham endi Shahrisabz, Amir Temur vatani gapiryapti bolalar, chiroyli. Ularni men yig'ib olganman-da, intervyu olganman. O'zim xursandman, shunaqa chiroyli gapirishyapti usta ekan. Bular aytdilarki, siz olib turing, men sinfxonalarni ko'rib kelaman haligi. Nemoy kadr derkansizlar yo'qsizlar. Endi bizlarda nemoy kadr yo'q-da. Dedilar, lavhalar. Shunday kelsalar, men olib yotibman, xursandman, mazal qilsam. Intervyu olyapsiz-a? Pulimdan bunday ushladilar-da, shapim ham tomonga o'tkazib qo'ydilar. Bolalarga bunday qiluvdilar,
işim diye tutmam. Birinci daha rahmarım bunlara. İkinci daha ne gibi benim nakildiler. Durdum, inemedim, yana uğurdum. Hapa buldum az yine. Lekin kumraymadım yani. Durdum ki gün hapa bulduysan dediler. Tüke gelinle ki. Yok dedim. Kursam ben dedim. Geçimden uttu vakt. Taşkenge ki gelinle ki karasam. Haliki ma interviyo olarken cahildeki divarga harikli sözde yazıp taşırken. Mana bula maşın da siltab turguzup koygan tomanı orkası darakla. Çırali manzaralı iken de. Fonu özgertir. Fonu etibar vermegeller mi? Man, bize geldi fon yok de radyoda. Kegin ettim içimde, rah geldim de. Rahim pe rahman sizge. Bu masa şun çoğun intervuyum bırtın bulardı. Dip, keşilerini bütünlüğe op kaldım özümge. 1969 yılı ahırları. 70-ci illərin başlarında işləyəm mən, başı bollar redaksiyası. Şundan başlayalım. Şübhətdə, haqqətdə, Zamir Ağa ətkərlərdə, redaksiyamızda həm əhlidir, inaqdır, yaxşı. Törddə əsasi rejissorlar var idi. Akmal Haydarov, Çeyin, Turab Mirzayev, Eldar Mirzayev və Qayb İskəndarov. Bunlar hamısı cüdəyəm, tələbçən cüdəyəm. Lekin Rahim Pam o'sha G'oyib Iskandarov qo'lida asistent bo'lib ishlaganlar, ben administrator bo'lib ishlaganman. Lekin Rahim Pam o'sha qattiq qo'llikni, talabchanlikni o'sha G'oyib akadan o'rganganlar. Keyinchalik mana Rahim Pamni ancha ko'rsatuvlar qilganmiz. Juda ham ko'p ko'rsatuvlar. Biz ko'pincha komandirovka ijodiy safarga birga ko'p joylarga borganmiz. O'zbekistonning ko'p joylarida. Inson safarda yana ham yaxshiroq bilinadi qandayligi. Hozirda ham faxrlanib o'tiribman. O'zbekiston televideniyasini katta darg'alarning orasida 91 yil kelganman ishga, ammo Rahim opam qahramon ekanlar madomiki. 91 yilgacha men bilganman, nihoyatda vahimali bir tarixlar. Lekin u haqda to'xtalmoqchi emasman. Institutda yo'q, allaqachon. Bu davrlari yetib borgan. Men rejissura fakultetida o'qiganman. Ko'p xullas Rahima Kenjayeva rejissor haqida ma'lumotga ega bo'lib kelganman. Televideniyada ro'para kelgan shunaqa go'zal, oppoq kelishgan. O'zlarini ko'rmagan. Hozir ham go'zallar, har doim. Mana hozir yoshlarini bir necha marotaba ta'kidladingiz, mutlaqo o'xshamaydilar, ko'z tegmasin. Umringizga baraka Rahim opa. Televideniyaga kelganimdan keyin aytardimki, o'sha Rahim opa bilan ishlab qolmaydi dedim. Chunki vahima bor edi. Allaqachon ovozlari ketgan, institutda bir vaqt aytdim, vaqtda to'xtalmaymiz. Xullas yillar 91 yil kelgan bo'lsam 92 yil milliy mafkura, yoshlar hayoti va hokazo ko'rsatuvlar men yoshlik studiyasi redaksiyasida bo'lganim uchun bolalar bilan yoshlar birlashgan yillar o'sha paytlari. Rahim o'tgandan keyin viloyatlarga chiqadigan bo'lib PTS ko'chma televizion stansiyada viloyatlardan yoshlar hayoti va hokazo ko'rsatuvlar tayyorlanadigan bo'ldi. Rahim opa atoqli, katta, arbob darajasidagi muharrir rejissyorlarni chaqirib majlis qilgan, hammasiga yuklangan vazifalar Samarqand viloyatiga boradigan bo'ptilar. Rahim opa chiqib kelasiz, ro'paramga kelsak, Rahim opa ko'p. Menga qaray bolasan, yangi bola. Sani men video chiqib oldim, sen men bilan kelsa, oh xudo. Chunki katta, salobatli rejissyorlardan biz hayqardik yoshlar. Qaray, siz xohlamadingiz, lekin ular sizni tanlab oldi. Ha, G'azalxon yoshligim degan ko'rsatuv bor edi. Mana boshlovchi qo'y talabalik. Mashhur ko'rsatuv. Talabalik yillarim degan bir nechta ko'rsatuvlar, keyin xalq bilan qanaqadir uchrashuvlar va hokazo. Hammasini boshlovchi qilib, boshliq qo'rqib qarasam, Rahim opam shunaqa yaxshilar, e'tiborli. Talat, gapir, qo'rqasanmi? Yo'q, yo'q, Rahim opa. Shunaqangi keyin mehrim oshib, jo'shib, shunaqa mehrli ekanliklarini aytdim. Baribir agar odam mahoratli bo'lsa, agar odam ichidagi o'sha yaxshi bo'lsa, baribir bilinib turadi. Men uni vajohat. Vajohati ish ustida talabchanliklari bo'lgan. Doim lekin aytdim, Rahim opa, keyin yillar o'tdi, opuka bo'lib, bular rejissor men boshlovchi juda ko'p loyihalarda ishladik. Hatto Assalom O'zbekiston dunyoga keldi. Boshida redaksiyalarga tarqatilardi ko'rsatuvlar. Rahim opa meni boshlovchi qilib yozardilar. O'sha paytlar ham nimaga o'zingiz olib bormaysiz? Siz juda chiroylisiz dedi. Ko'p yillar yelkama-yelka ishladik Rahim opa. Munosib ishlab, chiroyli loyihalar qilib, mehnat ta'tiliga ketdilar. Undan keyin ham ko'rishib turib, o'zimni ko'rsatuvlaringizni taklif qilaman. Lekin endi men kechagi zamon fe'lida gapirgim kelmaydi. Mana borlar, sog' bo'lsinlar, munosib yashab, hurmat bilan izzat. Mana sizga o'xshagan iste'dodli muharrirlar taklif ko'rsatuv qilyapti. Baxt shunda-da, o'rganganlarimiz ko'p. Qay birini aytasiz, misol tariqasida
chiroqlarni to'g'ri qo'yish doim etardilar. Mehmon chaqirdik, u bo'lsa qanaqa odam? Yaxshi odam, hammaga qarab yaxshi emas. Ko'rinish qanaqa? Nimaga kerak sizga desam, shunga qarab stol qo'yaman-da, shunga qarab chiroq qo'yaman-da derdilar. Umumiy hammaga omma yaxshi bilardilar, ishlarini yaxshi bilardilar. Ishlarini bilar. Birinchi marta mana shu O'zbekiston televiziyasi dargohiga qadam qo'yishimga sababchi bo'lgan asli ustozimiz Mirabbos Mirzahmedov. O'sha payt Mirabbosga bilan gap tanishib, koridorga chiqib, birdaniga yosh studiyasi Baxtiyor Aliyev ustozimiz Şapetaya, Aktyar Muminovlar, qaysi redaksiya bo'lsa hammasi kirib chiqavardi-da, hamma bilan o'sha ustozlar bilan bir nima deydi? Etaklarini ushlaganmi hammasini. Shu darajadagi qarangki, hattoki o'sha paytdagi birinchi marta televizorga kelib o'sha Iqbol degan ko'rsatuvga chiqib, bolalar o'sha tahririyat bo'lardi. Nomi shunaqa deylardi-ku. Bolalar muharriyat. O'shanga kirib, meni Rahim opam ko'rib e'tibor berganda. Birdaniga bir haqiqatdan go'zal haligacha endi 4 karak 20 yoshi unaqa emas. 20 yoshi ko'rinishlar 20 yoshi. Bu 20 da qolamiz. O'sha 20 yoshda qolaylik. Ana o'shanda qarangki, hattoki shu darajada bizda hozir bor casting bor, tanlov bor, foto tanlov, kino tanlovlari ko'p. Hech qanday tanlovsiz. Mana boya Abdujaborga ham aytganlardek tengdoshlar ko'rsatuviga 1 soatlik ko'rsatuviga boshlovchi sifatida taklif qilganlar. 1 soatlik jonli ko'rsatuv. Men bir onamdek bo'lib qolganlar, ikkinchi onam deyman. Televiziyada o'sha meni mana shu hozirgi kungacha barcha erishgan yutuqlarimni hamma sababchi bo'lgan mana shu Rahim opam bo'ladilar. Tolib agar men vedushchi qilib olgan bo'lsam, men o'sha bilar edim Tolib. Bu o'sha narsaga, o'sha ssenariyaga mas'uliyat bilan qarar edi. O'shani meni ko'nglimdagidek qilib kelsa, demak siz ko'rqorona olmagansiz. Yo'q, men ko'rqorona olmaganman. O'sha meni ko'nglimdagidek bo'lganligi uchun men ularga indamas edim. Xatolari bo'lmas edi-da. Men o'sha men o'zim o'ylagandek maqsadimni, nima demoqchi bo'yotganimni, o'sha bilan nima zrichilga nima yetkazib berishimni bilganim degim uchun men ularga hech qachon ortiqcha gapirmas edim. Rahim opam, agar tanbeh bersalar, o'rinli bo'lgan, shu mutlaqo maktab bo'lgan. Yurish-turishimiz, chiroqni bu yoqdan kirib kelasan yo, bu zo'r bo'lganda. Mana hozir ustozimiz Xurshid To'laboyev, Mirza Hamdam akalar, ular assistent bo'lganlar. Rahim opam yonlarida o'tirib keyin chiqqanda gapiradi, Xurshidga chiqib, Xurshidga qalay, sen bir soatdan keyin, oh, xudo bersin. Tugadi, stop. Hali endi haligi, yo'q, chiqishdi. Mayli, efir boshlanishini tasavvur qiling. Haligi 5 sekund qoladi, 4 sekund, 3 sekund, bir xon tayyormisan? 2 sekund, 1 sekund. Tengdoshi shapkasi boshlanardi. O'sha paytda bir nima bor ekanki, o'zimizda bir kuch yig'ib shu nima deydi? Podrat nima deb qo'ymaylik, sharmada qo'ymaylik. Yuzni yorug' qilish. Yuzini yorug' qilaylik deb 1 soat tugagandan keyin chiqardim, keyin rahmat kelardilar. Ha, Qabirxon, malades dirdilar. Yo'q, ana shu narsa odamga bir dalda berar. Keyin Xurshidga ham bir qop oltin olgan. Mirza Hamdam aka mundoq chiqishardi. Qalay, Xurshidga qalay nima desam, yo yaxshi. Malades hech sen yaxshi ko'radilar shuni. Hech urushmaydilar, baqirmaydilar ham. Sen chiqsang, qo'y, qo'y, qo'y deb u kadr ol, bu kadr baqa chaqirgan, men kelganda ha Birxon, ha Birxon qalay, hali haligacha o'sha daraja bo'lganda qancha baland bo'lgan daraja, bularga moslashish, o'rgan, ibrat olganmizda. Jonli ko'rsatuvda bular hech nima eshitmas edi, operatordan o'chib hamma baqirganini, hamma gapirganini hammasi bularga eshitilar, to'g'rimi? Operatorlar yonida o'tirgan assistentlar bilardi nima bo'layotganligini. Maradaga ustoz, lekin baribirchi naushnik yonidan ovozlar eshitilib turadi shu darajadaki, endi tasavvur qiling qanaqa bular eshitishga. Ustozlarga shunaqa savol bermoqchi edim, mana hozir ko'pchiligingiz pensiyadasiz, shu ko'rsatuvlarni ko'rayotganda rejissyor bo'lib, jurnalist bo'lib, operator bo'lib ko'rasizlarmi yoki shunday ko'raverasizlarmi? Chunki hozirgi telekanallarni asosida sizlarni shogirdlaringiz, hattoki shogirdlaringizni shogirdlari faoliyat olib borishyapti. Men lekin televizor hozir ketayotgan ko'rsatuvlarni ko'rib boraman, ba'zi birlarini. Ham rejissyor bo'laman, ham muharrir bo'laman, ham operator bo'lib o'tiraman o'sha. Men o'yda ko'rsatuvni ko'rayotganda o'ydan chiqib ketishadi anaqa. Xotinim, ayolim, qizim chiqib boshqa. Ikkinchi telefon anaqa bor, televizor bor, o'sha yoqqa chiqib ketadi. Men
o'shanda ko'rsatuvlar ko'rdim. Chunki siz oddiy tomoshabin bo'lib ko'rmaysiz. Yo'q. Qiyin. Faqat o'zim. Faqat men ham o'zi operator ish nimas o'sha anaqani boshlovchini o'sha jurnalistni ishini hammasini anaq qilib baribir men jurnalistga telefon qilmayman. Bolalarimga telefon qilib kim ishladi, qanaqa svet qo'yildi, shuni gapiraman, bolalar xulosaladi. Ma'lumot tariqasida butun bir avlodni ulg'aytirgan o'yla izla top ko'rsatuvini mana shu resursi bo'lganliklarini yana bir bor aytmoqchiman. Undan tashqari bizning davrimizda yoshlik studiyasi bo'lgan. Ana shu studiyani qator zo'r ajoyib qiziqarli ko'rsatuvlarni resursi bo'lgan Rahim opa, bular maktab, har birlari juda ham to'lqinlanib ketyapman bugun sizlarni ko'rib. Ajobir aka, eng zo'r paytlarimiz. Bular xazina, bu xazinadan foydalanib qolishimiz kerak. Shuning uchun bularni ibrat qilib ko'rsatish kerak, tez-tez ko'rsatish kerak, ko'p-ko'p ko'rsatish kerak. Bularni qanaqaliklarini bildik. Yaxshi ko'ramiz. Endi bugun men faxrlanib o'tirman. Mani Tolibjonni yaxshi ko'rardim, deb muxlis edim. Burxon Sharopov, Zamir opan, hammasi sizni shogirdingiz ekanmi? Ularga bo'lganligim yana ochdi. Demak, sizni maktabingizdan o'tgan Rahmat, ko'rsatuvimiz vaqti chegaralangan. Yana bir bor kuch kelibsiz. Sizlarni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Tashakkur. Rahmat. Rahmat. Uchun ham rahmat. Telekanalımız xazinasi da javohirlar ko'p. Bu durdonalarni sizga taqdim etishda davom etamiz. Yana ko'rishguncha salomat bo'ling.